rasululloh sollallohu alayhi vasallamning siyatlaridan jahliy da'vat bosqichi va bundagi ibratlar haqida gapirayotgandik shu mavzuni davom ettiramiz alloh taolo rasululloh sallallohu alayhi vasallamga da'vatni jahliy qilishlikka buyruq qilib aytgandi siz o'zingizga buyurilayotgan narsalarni balalla ayting sodaq degani shu yoriling degani ya'ni bor ichingizdagini chiqaring degani hammasini ochiq ayting va mushriklardan yuz o'giring chunki bor ichlaridagi narsalarni aytganlaridan keyin mushuklar talab tashlashligi tabiiy holat jin sirasini tafsirida aytganimizdek kadu yakununa alayhi libada rasululloh la ustilariga chiqib ketay derdilar insonu jin birlashib ya'ni adovatdan nafratdan haqorat qilardilar ustidan kulardi rasululloh ular shuning uchun ham alloh taolo aytyaptiki bu yerda rasulullarga tasalli berib mushriklardan yuz o'giring mana shu gapda ham aslida tasalli bor edi u mushrik ular yuz o'giring ulardan ana shu o'zi ochiq aytilishligini boshlanishi masalan hozir bu oyatni rasululloh sollallohu alayhi vasallam tilovat qiladilar to'g'rimi vahiy shunaqa narsaki rasululloh sollallohu alayhi vasallamga aytilayotgan gap ham vahiy u ya'ni uni ham olib chiqib tilovat qilib beradilar rasululloh sollallohu alayhi vasallam hozir mushruklardan yuz o'giring degan vahiy tushyapti asli rasululloh sollallohu alayhi vasallamga tasalli bu lekin shuni quron qilib chiqib tilovat qilib beradilarmi ularga mushriksizlar degan yani, bir dashnom bo'lyapti bu yerda ana yani, yani, şey Allah bu ham o'sha ochiq aytilishligidan kinoya edi ya'ni ularni mushrikligini mushrik deb aytilishligi biz mazhara qiluvchilarni sizga kifoya qilib qo'ydik ya'ni hech zarar berish olmaydi alloh taolo oyatda aytgandek ahli kitoblar bo'ladimi boshqa kofirlar bo'ladimi islomga va islomni ko'targan musulmonga oz ozordan boshqa narsani zarar berolmaydi nima degani bu inson da'vat yo'liga chiqar ekan ana shunday qilib uni ustidan kulib har xil narsalarini kovlab uni kamchiliklarini odamlarga fosh qilib berib shunaqa qilib obro'sini to'kmoqchi bo'layotgan odamlardan insonni qalbiga xavotir keladiki bular chiqib har kun meni yomonlayversa masxara qilaversa el yurtni ichida meni obro'yim tushib bir pul odamga aylanib qolamanku gapimni hech kim olmay qo'yadiku deb keyin shularga kerak bo'lsa gohida murosa mad qilishga xayol kelib qoladi ana shuni alloh rasululloh salllohu alayhi vasallamga aytyaptiki u iste'zo qiluvchilarga biz kifoya qilamiz uni qo'ying demak haqni ko'targan odam qancha iste'zo qilinsa ham haq bu bilan iste'zo bo'lib qolmaydi bundan xavotirlanmaslik kerak bu haligi kaydi ularni o'ziga qaytadi bunaqangi mazxaralar boshqa narsalar hech qachon da'vatga ta'sir qilmaydi endi rasululloh sallallohu alayhi vasallam ozor cheksalar iste'zodan sabr qilishliklariga buyruq qilgandan keyin alloh taolo oyatni davomida aytadiki da, ha ular sizniku qo'ying hattoki ollohni iste'zo qiladiku axirolloh bilan boshqa iloh bor deydi qizi bor deydi o'g'li bor xotini bor deydi istezo bu allohni haqqiga lekin olloh shunga sabr qilyaptimi holbuki halok qilaman desa kuchi bor demak mana shundan ibrat beryaptiki ha siz qo'ying o'zizni hali ular meni masxara qilyaptiku deyapti olloh ollohni masxara qilinganda e, bu bilan ollohni obro'si to'kilib qolmas ekan lekin endi xuddi shuningdek rasululloh sallallohu alayhi vasallamni ham u kishidan keyingi da'vatchilarni da ham ularni haqni ularni aytayotganda et ko'rolmasdan har xil bahonalar qilib mazharalar qilish hech ularni qadrini to'kib qo'ymaydi mana o'zi insof bilan o'ylang bugungi kunda yer yuzida yetti yarim milliard odam bo'lsa shuni qog'ozga solingan bir yarim milliardi musulmon desa demak bu degani besh milliarddan ko'p odam ollohni mazharalayapti degani to'g'rimi shirk keltirgan kofir bo'lgan qiyomat yo'q jannat yo'q deganligi ollohni mazxara qilish bu hammasi payg'ambar jo'natmagan degan gaplar besh milliard odam mazxara qilyapti ekan allohni bu bilan qadri tushib qoldimi masalan yo'q olloh buni sabr qilib qo'yib qo'ygan hammasini demak da'vatga chiqqan odam ham xuddi shunday da'vatni ochiq aytganda ite bo'ladi bunda inson qo'rqmasligi kerak obro'yi to'kilib qoladi bir pul odamga aylanib qolaman deb obro' to'kilsa bilingki o'zi to'kilib bo'lgan aytamiz mana shuni tushunmaydi o'zi to'kilib bo'lgan obro'sini endi chiqib siz unga raddiya qilsangiz obro'ni to'kyapsan deydi to'kilib bo'lgan o'zi obro' ya'ni olloh yerga urgan odamni hech kim endi obro'sini ko'tara olmaydi mana yani shunday qilib rasululloh ham ochiq davat buyurildi mana ho'p so'ngra mana jahliy da'vat bosqichidan olinadigan foydalar deb bir necha foydalarni keltiribdilar bularni qisqa qisqa o'qib o'tamiz birinchisi jahliy da'vat talablari komil bo'lgunga qadar uni boshlamaslik kerak qachonki jahriy da'vat talablari komil bo'lsagina boshlash kerak nima degani bu yuqorida aytganimizdek o'ziga inson da'vatni jahriy qilishdan avval avvalambor o'ziga keyin o'ziga o'xshagan boshqa uni ortidan ergashuvchilarga bir imkoniyatlarni muhayyo qilish kerak keyin da'vatni jahriy qilish kerak tayyorlang o'zizga o'xshagan odamlar poydevorlar tayyor bo'lsin va ular sinovdan o'tsin ya'ni imtihon kelsa hamma yoqda rasvo qilib shuncha qilingan ishni chiqib ziddini gapirib yurmaydimi ular bunaqangi imtihonlarni ko'rgan bo'lishligi kerak hamma tomondan tayyorlanib keyin jahliy da'vatga o'tilinadi keyingisi jahlriy da'vat qilayotgan da'vatchilarni kafolatlash kerak ya'ni nima degani bu kafolatlash jahlriy da'vat qilsa keyin uni himoyalash kerak degani bu odamlar hozir masalan talab qilaveradiku haqni ayt yoki boshqa deydi buyoqda kerak bo'lsa salom l ham talab qiladi a haqni ayt deydi ana shuni aytyaptida haqni ayta olish uchun odam himoyalanish kerak unga himoya berish kerak gohida biror da, davlat unga himoya berish kerak yoki biror joyga uni qochirish kerak bo'lib qoladi o'sha narsalarga ummat bu, bu mas'ul bo'ladi bitta odam aytadi qolganlar uni qochiradi yordam beradi keyingi mavzuga o'tamiz sallallohu alloalahi vasallam davatni jahli qilganlaridan keyin mushruklar qanaqa holga tushdi rasululloh salalayhi vasallamni yolg'onchiga chiqara boshladilar birinchisi shunday bo'ldi sodiqul amin sallallohu slhalayhi vasallam mana sodiq ishonchli zot bo'lishlariga qaramasdan yolg'onchiga chiqarish boshlandi qurayishga xabar yetdi rasululloh slahi vasallamni da'vatlari jahliy qilayotganliklari quraysh shunda uni to'xtanglarchi qaraylikchi rasulullohdan so'raylikchi deb ham o'tirmadi hattoki deyapti rasululloh da'vatdan o'zi nimani istayaptilar ularni ogohlantirishdan nimani istayaptilar qarab ham o'tirishmadi yani birdan yolg'onga chiqarishga shoshilishdi demoqchi holbuki ular asli rasululloh rozgo'yligini omonatdorligini bilishardi ularni ichida işte rasululloh ayi vasallam shuncha umr yashaganlar omonat iffat rostgo'ylik husni xulqdan boshqa narsani ko'rishmagan lekin shunga qaramasdan baribir yolg'on dedilar bu demak endi qarangda hozir bir odam da'vat qilsa hech rasululloh salllou alayhi vasallamchalik o'tmishida pokiza bo'lmaydi u da'vatchi endi shuning uchun ham kutaversinki batariq uni yolg'onchi deyish ko'proq bo'ladi chunki umrida hech yolg'on uchratilmagan zotni yolg'on aytyapti bu kazzob bu deb mushruklar qarshi olgan endi sizni bizda hozir o'tmishda yolg'on ham bor o'tmishda gunoh ham bor kamchilik bor tabiiy holat bu yo'lga chiqayotgan odam yaxshi anglab yo'lga chiqishligi kerak va mushuklar o'zlarining shu botil e'tiqodlarini himoya qilib turaverishdi ollohga shirk keltirib qayta tiriltirishni inkor qildilar va nubvatlarni inkor qildilar rasululloh in nubatini ham xossasdan inkor qildilar va rasuluoh yolg'onchi deb tuhmat qildi sehrgar dedi har xil bo'xtonlar qilishdi va bu qur'on ollohni huzuridan tushmagan dedi va ba'zilar kelib boshqa bir odam o'rgatib ketyapti dedi va hokazo qancha qancha botil gaplarni gapirishdi mana birinchisi sehrga yuvishliklaridan misollar alloh taolo aytadi bu makkaliklar o'zlaridan bir ogohlantiruvchi kelganiga ajablandi ya'ni aslida xursand bo'ladigan narsa e bizdan chiqibdi deb lekin ular ajablandi e bizdan chiqarmikan deb qarangda bitta narsani ikki xil qabul qilish aslida nima deyish kerak edi e mashaalloh bizdan chiqibdi ollohni rasuli katta bir fazilatku bu bizga meni jiyanim amakimni o'g'li va hokazo mana shunaqa narsalar deyilishi kerakda yo'q ularye yo, bizdan chiqarmikan dedi farosatni ko'ryapsizmi aslida bu taajjublanadigan emas xursand bo'ladigan narsa edi va kofirlar aytishdiki bu odam rasulullohni sahirun kazzab sehrgar kazzob deyishdi endi işte. sehrgar degani tushunarli edi endi yani, sehrgar desa chunki hech kim qilolmagan ishni qilyapti tushunasiz lekin kazzob deganini qarangda bularni Ha o'zlari aslida tan olgan kazzob siyg'iy mubolag'a hali bu aday, ya'ni o'ta ketkan ana shu kazzob degani kazzob ya'ni yolg'onchi degani o'zlari tan olgan biror marta o'tmishida ular rasululloh unaqangi narsani uchratmagan qanday qilib endi kazzob deydi kazib desa ham mayli edi ho shu vaqtgacha gapirmaganu endi gapiribdi deb tushunsa bo'lar edi, ya'ni ularni fikri bo'yicha lekin kazzob bu siyg'iy mubolag'a botib ketgan kizibga degani qayerdan oldi bu gapni shuning uchun ham aytyapmizku hech umrida yolg'on gapirmagan zotga kazzob deyilgan ekan hozir da'vatchilar hech u o'pkalamasligi kerak kazzob deyilishligiga tabiiy holat bu shuncha olihalarni bitta iloh qilibdimi albatta bu ajablanarlik narsaku deb rasululloh i kazzob deyihd aslida shuncha olihani qilib olish ajablanarliediku -le lekin odamlarda ana shunaqa mafkura teskari bo'lib qolsa oqni qora qorani oq deb ko'radi shuning uchun ham hozir ham aytyapmizku shunga o'xshagan narsa musulmonlar bir butun davlat bo'lishi kerak desangiz axir sen kalling aynib qolibdi deydi sizga qarab shuncha davlat senga hozir bitta davlat bo'lishi kerakmi hammani o'zini chegarasi bor hozir hammani o'zini qonuni bor hammani o'zini prezidenti bor deydi shuncha davlat senga bitta davlat bo'lishi kerakmi deydi asli qaysi ajablanarlik qarang musulmon bo'lsak men o'zim uch burchak qilib bitta davlat qilib olib siz o'ziz burchak qilib bitta davlat qilib olishingiz shu ajablanarlik narsa emasmi aslida hammamiz musulmon bo'lsak nimaga bo'lib olganmiz chegara tortib o'rtadan bizni o'zbekchilikda yaqin yaqingacha bitta urf odat bor edi bu bir tomondan yaxshi bir tomondan yomon bu urf odatki masalan bitta katta hovlida aka uka yashasa ikkalasi ham xotin olsa o'rtadan devor tortishmasdi qariyalar urushardi nimaga o'rtadan devor tortib olyapsan aka uka hovlini ikkiga bo'lib seyla rahmni uzib deb shu darajada mana qattiq turardi tortmaysan bitta hovlida yashaysan hammang dedi nimaga desa chunki bitta aka ukasan san nimaga o'rtadan devor tortasan bu ana shu jihatdan yaxshi mana qarang mana aka uka seyla rahmni uzishga o'xshab qoladi degan jihatdan yaxshi lekin haligi aka ukani xotini bir biriga mahram emas o'sha tomondan bu narsa yomon shuning uchun aytyapmanki bir tomondan yaxshi bir tomondan yomon budeb lekin endi maqsad bu misolni bu yerda gapirishimdan a xuddi shu narsani biz davlatlararo qo'llasak nimaga ajablanishadi bundan islomiy katta bir davlat bo'lishligi kerak u uch burchak to'rtburchak davlatchalar bo'lavermaydi mayda chuyda bir narsa borda davlatlar siyosatida yasama davlat oyoqqa turaolmaydi shuni bilaylik nima degani bu yasama davlat degani bir yurt davlat bo'lib yashay olishligi uchun boshqa joydan chegaralarni uzib o'sha yurtda o'zini o'zi uzu qondiradigan boyliklari deysizmi ishlab chiqarish deysizmi yoki tashqaridan unga bir pul kelish yo'li deysizmi bo'lishligi shart aks holda unaqa davlat qulaydi yiqiladi bunga bitta misol bugungi kunda lubnan degan davlatchani qarang lubnan degan kichkinagina davlatcha bor suriyani yonida izrailni tepasida kichkinagina davlatcha bu davlatda na bir ishlab chiqarish bor na bir turizm unaqangi rivojlangan emas masalan turkiyaga yoki makkaga madinaga o'xshab ya'ni hamma oqib borayotgan joy emas yoki na bir neft gaz unaqangi narsaga boy davlat emas ishlab chiqarish tabiiy boyliklar deyarli yo'q endi lekin o'sha izrailni foydasi uchun yevropa mana shu yerlarni mustamlaka qilib olgan paytda mana shu davlatchalarni yasab bergan chegara tortib northern... kichkinagina davlatcha da bitta mana lubnan degan uni yonida suriya ham kichkinagina davlat aslida suriya degan bitta davlat uni yonida iordaniya degan bitta kichkinagina davlatcha da. bor u ham maqsad izrailni atrofida chegara ko'paysin o ana yerda urush bo'lsa ham shuning uchun mana qarang izrailga yetib bo'lmay yotibdi soriyada urush bo'lyapti izraielga yetib bo'lmaydi chunki o'rtada ikkita iuchta davlat bor holbuki bir qadam joy lekin yetib bo'lmaydi ko'ryapsizmi maqsad nima xullas buni aytishimdan maqsadi mana shuning uchun bugungi kunda qarag lo'pnan degan davlat yiqilgan oyoqqa tura yotibdi iqtisodiy jihatdan hukumatdan xalq norozi e, har kun janjal to'polon shu darajadagi odamlar o'zini osayapti, hayotdan qiynalib ketgandan ko'ryapsizmi buni xatari qanaqa endi demak aytmoqchi bo'lganim ajablanarlik narsa ana shu bitta musulmonlar davlatini ya'ni arab bo'lib ham qarang mana yoki biz tomondagilar turkiy millatlar hammasi o'zbek qirg'iz qozoq tojik turkman deysizmi qoraqalpoq yoki turk deysizmi mana uyg'ur mingta davlatga mayda mayda qilib bo'lib tashlaganligi aslida ajablanarlik narsa shu olloh taolo oyatda aytgandek ajablansangiz ularni so'zi ajablanishga arziydi ya'ni bu shuncha bir butun ummatni mayda mayda qilib tashlaganligi endi siz kelib turib hozir ana shu ummatlar birlashishligi haqida gapirganingizda sizga sen qaysi zamonda yashayapsan kallang bormi hozir hammani chegarasi bor hammani qonuni bor deydi yuqoridagi misolni qaraylik o'zbekchilikda aka uka uyni o'rtasidan devor tortib olsa qadimda o'zbeklar shunday derdi kallimomi nimaga tortyapsan devorda derdi ajablanarlisi shu edi u birlik ajablanarlik narsa emas hech qachon birlashmaslik ajablanarli narsa ana shu mafkura oyoq ostin bo'lib ketgan quraishliklarga ham ana shu uchun kelib rasulullohm ey olihalar bitta ilohu u hech qanaqa olihalar yo'q desalar ular shuncha ola bo'larkan deb ajablanyapti birlikdan ajablanyapti asli tarqoqlikdan ajablanish kerak lekin ana shu oqni qora kara, qorani oq deb o'ylab boyu, olganlar jamiyat mana ko'ryapsizmi demak mana da'vatchilarni da vazifasi nima jamiyatdaa shu oyoq osmondan bo'lib ketgan mafkuralarni boyu, boyu, yani to'g'irlash odamlar oqni qora qorani oq deb o'ylab olgan uni to'g'rirlash mana rasullam kelib mana shu narsani to'g'irladilar ular bundan ajablanyapti ajablanaversin bu, siz ishingiz bo'lmas aytyapmizku bir avlod o'tadi bu kommunistlar o'ladi hammasi qarabsizki keyingi avlodga hech bu ajablanarli narsa bo'lmay qoladi bu i tasdig'i mana hozir aytyapmizku a bundan besh yil avval olti yil avval chiqib mana shu davlatlardagi podshohlarni gapirsangiz sizni odamlar yomon ko'rardi ajablanardi nima bo'lgan bu odamga kallasi sislamay har narsa deb yotibdi deydid lekin oradan besh yil olti yil o'tdi shu sizni gaplaringizni eshitib eshitib katta bo'lgan bolalar ulg'aydi qarabsizki ko'payib qoldi mana odamlar ana yani shunaqangi bir avlod o'tadi keyingi avlodga hech ajablanarlik narsa bo'lmay qoladi bu, bu. oddiy qabul qiladigan bo'lib qoladi shuning ha, uchun ham mana olloh bu qiziq narsa ekan deyishdi işte.